3. Siz ham aytolmaysiz, uchinsini. Siz ham tikka turasiz. Sizga savol beraman, qarang. Nimalarni issiqxonada ichamiz? Boshlang. Topolmadingiz. Endi sizga savol beraman. Eshityapsizlar? Osmonda bor uchta narsa. Osmonda. Barakalla. Ana sizga, siz o'tirib olasiz. To'g'ri javob berganlar qarshi chalg'ib olib qo'yamiz. Faqat yozda kiyiladigan libos. Nom. Sizga oxirgi savol. Kartoshkada tayyorlanadigan taom. 1, 2, 3. Vaqtimiz tugadi. Ana endi to'g'ri javob berganlarni olqishlab qo'yamiz. Endi sizlar turib olasizlar, ikkinchi qator. Boshlaymizmi, tayyormizmi? Xamirda tayyorlanadigan taomlar. Mandi, somsa, beshbarmoq. Barakalla, o'tiring. Sizga savol beraman, qarang. Qushlarning nomi. Chumchuq, qarg'a, qozon. Barakalla. Ha, sizga savol, bolajonim. Qora rangli uchta narsa. Barakalla, tezlashamiz, bolajon, vaqtimiz yo'q. To'g'ri. Yaxshi, barakalla, o'tiring. Ha, sizga savol beraman, qarang. Uy hayvonlari uchtasini. Vaqtimiz ketdi. Sizni aytolmadingiz. Tezlashamiz dedim, bolajonim. Undan keyin qaranglar, qishda kiyiladigan kiyimlar. Tezlashing. 2, 3. Vaqtimiz ketdi. Tezlashamiz, tez-tez harakat qilamiz. Bo'pti, bolajon. Men sizga borib, qarang. Suvda yashaydigan uchta hayvon. Baliq, qisqichbaqa, mamaylik. Barakalla, o'tiring. Ha, sizga endi qarang. Taqinchoqlardan uchtasi. Taqinchoqlardan uchtasi. Ha? Bo'ldi, topolmaysiz, bolajon. O'ylab turishga vaqtim qarang. Bola, sizga yengil bo'lgan uchta narsa. Yengil bo'lgan narsa. Masalan, baliq, kitob, Chi. Qog'oz, Tezlashing faqat. Sizga isbot kerak emas, o'zi. Uchinchisini topolmaysiz. San'at tabiiy fandan o'tgansiz, to'rtinchi sinfsizlar, o'shaning uchun bemalol bera oldim bu savolni, bolajon. Ana endi bizga ip bilan bog'lanadigan uchta narsa. Ip bilan bog'lanadigan uchta narsa. Bog'lanadi. Bog'lab qo'ysak bo'ladi ip bilan. 1, 2, 3. Sharba o'ylasak bo'ladi. O'ylab topsak bo'ladi. To'g'rimi? Sharba bitta masalan, misol sharba o'ylasak bo'ladi, bolajon. Ana endi sizga, bolajonim. Sport turlari. Ha, tezlashing. 1, 2, 3. Yo'q, bu emas, bolajon. Sport turlaridan ko'pi yo'q-ku, bola. Ana endi qator ikkiga tezlashamiz, bolajon. Fan nomlari. Fan nomlari. 1, 2, topolmadim nomlari. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, sizga keldik. Navbatimiz. Daraxt nomlari. Chinor, o'rik, shaftoli. Yaxshi, mayli, bo'ladi. Sizga davlatimiz ramzlari o'tganmiz. Birinchi bu bog'chadan boshlab o'tamiz. Bo'la qoling. 1, 2, 3. Vaqtimiz ketdi. Topolmadik. Guruchda tayyorlangan taomlar. 6. Hammasi yo'q. 1, 2, 3. Shovla osh. Masalan, guruch Mayli, o'tiring. Sizga keldik. Qarang, kuz fasllari, kuz faslini uchta o'zgarishi. Yomg'ir bo'ladi. Tezlashing.